Hazırdayım demek Türkiye burslarından taşkarı. Türkiye burslarının özü de hazırda özüm iki de grubum var. O gruplardan 50 yakın talebemiz var. Onlardan hazır anketlerini doldurup başlaşken. Bundan taşkarı Erasmus Mundus'ki topçuda digen talebelerimiz var. Erasmus'ta hem 20 yakın talebem var. Onlardan mentorship programları gelme. Onlardan Erasmus'ki topçuşken. Bazıları hatta ucu kabul buluştu bu ülke. İki de kızımızga kabul hattı geldi. Demek de Türkiye burslarını Özbekistan'da anca başvur bu grant. Şu grantta Özbekistanlı talebeler üçte kolumdan ki gençe yardım verişe hareket kılama. Demek ki de Türkiye bursları hakkında umumi malumatlarını bir borsan boladı. Welcome all. Demek Türkiye bursları nemen nemen hammanı birinci kızıktıra diyen joyu grant nemen nemeni kopla veredi. Türkiye bursları full scholarship bo'lganligi uchun hamma narsani qoplab beradi. To есть sizni butun o'sha bakalavr bo'lsangiz 4 yil davomida, magistr bo'lsangiz 2 yil davomida butunlay sizni o'qish to'lovlaringiz to'lab beriladi. Siz hech qanaqa universitet kontrakt to'lamaysiz 4 yil davomida. One off flight ticket, ya'ni ikki tomonlama bir marta bilet olib beradi. Ya'ni siz birinchi marta Turkiyaga kelayotganingizda va o'qishingizni bitirib, diplomani olib, O'zbekistonga qaytib ketayotganingizda yana bir marta bilet olib berishadi. Keyingisi Turkish Language Course bu demak Türkiye burslarını yutgan talaba agarda Türk tilidan C1 darajadagi sertifikati bo'lmasa, ingliz tilida o'qiydimi, Türk tilida o'qiydimi, qanaqa tilda o'qishdan qat'iy nazar kelgandan keyin bir yil davomida Türk tilini o'rganishga majbur. Shuning uchun siz ingliz tilida o'qiysizmi, Türk tilida o'qiysizmi? Türk tilini o'qib boshlaganingiz siz uchun yaxshi, agarda siz Turkiyada o'qishni plan qilgan bo'lsangiz o'zingiz uchun. Kelganingizda qiyinchilik bo'lmaydi. Masalan, hozir apply protsessini boshlaganingizdan keyin, qaytib Turkiyaga kelganingizdan keyin, kelgunizgacha bo'lgan muddatda orada hech bo'lmasa B1, B2 darajasini olsangiz, bu yoqqa kelganingizdan keyin bir oy, bir yarim oy o'qib turib, C1 sertifikatini olib, сразу o'qishingizni boshlab ketsangiz bo'ladi. Shu siz uchun oson bo'ladi. Bo'lmasa bu yoqqa kelgandan keyin bir yil orada vaqtingiz ketib qolishi mumkin. Shu muammo bor. Keyingisi demak accommodation. Türkiye bursları yani bir yaxshi tomoni accommodation bilan ta'minlab beradi. Demak bakalavr talabalari 4 yil davomida, magistratura va PhD talabalari 1 yil davomida accommodation bilan ta'minlanadi. 1 yildan keyin siz accommodationda o'zingiz turishingiz mumkin, faqat o'z yoningizdan pul berasiz agar magistratura, PhD bo'lsangiz. Lekin bu uchun Türkiye bursları sizga alohida yana yordam puli beradi 750 lira har bir oy uchun. Keyingisi health insurance sizga to'y sug'urta qilib beradi. Sizda strahovkangiz bo'ladi. Sog'liq bilan hech qanaqa muammo bo'lmaydi shunda. Qachondir kasal bo'lib qolsangiz, bemalol davlat kasalxonalarga borib, bepul yordam olishingiz mumkin bo'ladi, tibbiy yordam olishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi o'sha monthly stipend. Demak, har oylik sizga scholarship berishadi, stipendiya berishadi. Stipendiya miqdorlari darajaga qarab turib tabiiyki farq qiladi. Demak, bakalavr darajasidagi talabalarimiz 1000 lira olishadi, magistratura 1400, PhD 1800 lira stipendiya oladi. Xo'p, undan tashqari bizda Turkiye burslarining ichida joint scholarship programmalar bor. Masalan, siz ham Turkiye burslariga, ham Turkiye burslari joint ISDB, to есть man yutgan grant Islom taraqqiyot bankining grantiga topshirsangiz bo'ladi. Buni orasidagi farqi nima? Buni orasidagi farq Turkiye burslari Türkiye bursları hem o'zi prestijni konkurrensiya kuchli bo'ladi, lekin Islom taraqqiyot bankining grantida konkurrensiya yana ham kuchliroq bo'ladi. To есть yoqa best of the best olishadi. Ya'ni siz scholarship application zo'r bo'lishi kerak, IELTS обязательный bo'lishi kerak sizda, yoki bo'lmasam baholaringiz обязательный juda ham yaxshi bo'lishi kerak siz grant yutishingiz uchun. Endi tabiiyki joint scholarship talablar kuchli bo'lganga yarasha stipendiya miqdorlari ham ko'proq. Masalan, magistraturada hozir Turkiya burslarida 1400 lira stipendiya olishadi. Man ISDB bo'lganligim uchun, joint scholarship bo'lganligim uchun man 2900 lira scholarship olaman. Xo'p, demak o'sha stipendiya miqdori haqida gapirib turgandim. Stipendiyada o'sha ISDB yutadigan bo'lsangiz, sizga stipendiya miqdori ko'proq bo'ladi. Demak, bakalavr talabalari 1800 lira, magistratura talabalari 2900 lira, doktorantura talabalari 3600 lira stipendiya olishadi. Lekin bitta tomoni
ajnabiy yutgan talabalarga bepul yotoqxona berilmaydi. Yotoqxonani siz o'z yoningizdan to'lashingiz kerak. Hozir men o'zim to'layman. Lekin unaqa yotoqxonalar ham qimmat emas. 100 dollar atrofida hamma yotoqxonalari. Yana bitta plusi, Turkiyadagi hamma yotoqxonalarda deyarli 2 mahal ovqat beriladi. Siz 2 mahal ovqat bilan ta'minlanasiz. Ya'ni ertalab zavtrakingiz bo'ladi, kech payt ujuningiz bo'ladi. Bu oddiy holat bo'lib ko'rinishi mumkin ko'pchiligimizga. Ha, mayli ujun berar ekan ko'rinishi mumkin, lekin hozir masalan o'rtoqlarim bor Erasmusga ketgan yoki Amerikada o'qiydigan. Bu juda ham katta plus bo'ladi. Nimaga desangiz, masalan tasavvur qiling, ertalab uyg'onamiz. Soat 7dan 8:30gacha zavtrakimiz bo'ladi. Ertalab uyg'onamiz, zavtrakimizni yeymiz, shunda chiqib o'qishimizga ketamiz. Abetda o'qishga boramiz. O'qishlarimizda Turkiyada yana bitta plus tomoni. Turkiyadagi 210 ta universitet bor. Barcha universitetlarda Turkiyada talabalarni, universitet xodimlarini ovqatlanishi davlat tomonidan moliyalashtirilgan. Biz o'sha QQS bor-ku bizda, qo'shimcha qiymat solig'i. Shu nalogini beramiz 2,5 lira atrofida. Bu 3000 so'm atrofida bo'ladi bizning pulimizda, lekin bu ishdan-sa pul emas, ya'ni tekinga ovqatlanasiz. Demak, abedga boramiz o'qishda, o'qishimizda abed tayyor. O'qishdan chiqib kech payt kelamiz, soat 5:30 dan 7 gacha ujunimiz bo'ladi. Ujunlarimiz ham zo'r, ovqatlari yaxshi. Ujunimiz ham tayyor bo'ladi, o'sha bergan pulingiz ichida bo'ladi. Agar siz Turkiya burslarini o'zi bo'yicha kelsangiz, siz umuman pul to'lamaysiz, demak, ikki mahal ovqatingiz tekin bo'ladi. Bu oddiy holat bo'lib ko'rinish mumkin, lekin juda ham ko'zga ko'rinmaydigan katta plyuslardan biri. Chunki siz kelasiz, kechqurun ovqatingiz tayyor, ovqat pishirishim kerak, bozorlik qilishim kerak yoki idish yuvishim kerak degan muammo yo'q. Odatda talabalarda shunaqa muammolar bo'ladi. Bozorlik qilishim kerak yoki bo'lmasam qanaqadir ovqat qilishim kerak, ovqat qilish bo'lmaydigan talabalarimiz bor. Shunaqa muammolar bo'ladi. Buni Turkiyada o'qiganmisiz, sizda bunaqa muammo bo'lmaydi. Demak, keyingisi, demak, kimlar topshirishi mumkin? Demak, eng birinchi talab, Turkiya burslarini birinchi talabi yosh talabi, age limit bor. To есть bakalavr talabalari 21 yoshdan kichkina bo'lishi kerak. Bu degani 2001 emas, mana hammaning yoshi bo'yicha o'zi yoshini o'zi biladi, o'zi hisoblab olishi mumkin. 21 yoshga to'lgan odam bo'lsa, masalan, 10-yanvarda 21 ga to'lib, 22 ga qarab ketdi yoshi. Uju bo'ldi, bakalavrga topshira olmaydi. 21 yoshdan kichkina bo'lish kerak ariza topshirilgan paytda. Masalan, 20 yosh bo'lib turib, hozir mana 20 yosh, lekin hali 21 ga to'lmadi. Hozir topshirsa bo'ladi. Masalan, ariza muddat topshirish orasida 21-22 ga to'lmadi. 21 ga to'lmadi, to'g'risi. Bu talaba topshirishi mumkin. Keyingisi, magistratura talabalari 30 yoshdan kichkina bo'lishi kerak. Bu ham xuddi shu. Ariza topshirayotgan paytda 20 yosh bo'ladigan bo'lsa, arizasi, to'g'risi 29 yosh bo'ladigan bo'lsa, bemalol topshirsa bo'ladi. Agar 30 ga kirgan bo'lsa, o'sha ariza topshirishi mumkin emas bo'ladi. Yosh talabiga to'g'ri kelmagan bo'ladi, mos kelmagan bo'ladi. Demak, keyingisi PhD talabalari oramizda doktorantura o'qimoqchi bo'lgan talabalar ham bo'lishi mumkin. PhD talabalari 35 yoshdan oshgan bo'lishi kerak emas. Xo'p, keyingi talabi. Endi basic requirements'ga o'tamiz. Qanaqa talablari bor demak grantimizda? Nimalar so'ragan? Xo'p, birinchi talab oyiga aytib o'tganimizdek age limit, demak yosh birinchi bo'lib yoshingiz to'g'ri kelish kerak. Ikkinchidan, Turkiya fuqaroligini Turkiya fuqarolari bo'lganlar topshira olmaydi. Turk fuqarolari bo'lganlar oramizda bo'lishi mumkin. Oldin turk fuqaroligi bo'lib, keyin turk fuqaroligini yo'qotib O'zbekiston fuqaroligiga o'tganlar bo'lishi mumkin. Chunki O'zbekistonda turklar anchagina bor. Keyingisi, Turkiyani davlat universitetlarida o'qiyotgan Turkiyadagi umuman davlatdan xususiy ham Turkiyaning universitetlarida o'qiyotgan talabalarni topshirish mumkin emas. Chunki ular allaqachon Turkiyada. Keyingisi, akademik talablar. Demak, bakalavr talabalarimiz o'sha shahodatnoma deymizmi hozir? Biz paytda kollej diplomi bo'lardi, kollej litsey diplomi bo'lardi. Hozir uje hamma 11 sinf bo'lgan attestat shahodatnoma olishadi. Attestatlarimizdagi baholarimiz 70%dan kam bo'lishi kerak emas. 70% qanaqa hisoblaymiz? Ko'pchilik shu narsaga sal tushunmadi. Men hozir sizlarga mana kalkulyatorda bitta ko'rsatib beraman GPA hisoblashimizni. GPA hisoblash juda ham oson. Unchalik qiyin emas. Masalan, oddiy qilib olamiz. 10 ta 5imiz bor, 50 degani bu. Qo'shamiz. 10 ta 4imiz bor. Bu 40 degani. Qo'shamiz. Ya'ni 10 ta 3imiz bor, bu 30 bo'ladi. Qo'shamiz 120. Endi 120 ni
10'tadan demek opsiyon hesaplaganda 30 ta bahoyimiz var. 30 ta bahoga bo'lamiz. 4. Demek 4 chiqadi. 4 endi 100 dan necha degani? 100 dan 4 75 degani. Demek 75 bo'lsak biz 70% yuqorimiz. Demek bakalavrga 4 kelamiz. Magistratura PhD'larda ham xuddi shunaqa talab. 75% talab bor. Ular ham xuddi shunaqa hisoblashadi. Magistratura va PhD'larga osonroq chunki bakalavr diplomida yozilgan bo'ladi o'zi necha bal olganligi, o'rtacha bahosi. Keyingisi Türkiye burslarda hamma yo'nalishlar bor, hamma yo'nalish. Arxitektura, injeneriya, ekonomika, education bor, hamma yo'nalish bor. Absolutni hamma yo'nalish. Даже nuclear engineering ham bor masalan, kimdir qiziqsa. Yoki vodorod energetikasi. Shunga o'xshagan juda ham kamyob O'zbekistonda kamyob bo'lgan sohalar ham bor. Va ko'pchilik qiziqadigan meditsina sohalari ham bor. Demak, siz общий meditsinada, farmatsevtikada yoki stomatologiyada ham o'qishingiz mumkin bo'ladi. Faqat ularga talab sal boshqacharoq. Bakalavr bo'lsangiz ham, magistr bo'lsangiz ham, PhD bo'lsangiz ham, diplom baholaringiz 90%dan kam bo'lishi kerak emas. Ko'pincha отличниклар topshiradi bunga. O'zbekistondan kelgan meditsinada o'qiydigan talabalarni bu yilda ancha ko'payib qoldi. Oldin juda ham kam olardi. 2-3 ta olgan ekan oldin. Bu yil ancha ko'payib qoldi. Demak, 90%dan kam bo'lishi kerak emas. Meditsinski yo'nalishga topshiradiganlar. Demak, meditsina ichiga farmatsevtika, stomatologiya i общий meditsina shu uchalovi kiradi. Shularniki 90%dan kam bo'lishi kerak emas. Endi bizdan qanaqa hujjatlar so'raladi? Ko'pchilik qiziqtirgan savol. Bizdan qanaqa hujjatlar so'raladi? Required documents'ga avvalambor travel passport. Ben kızıl pasport deb yozmadim. Travel passport deb yozilgan bu yerda. To есть kızıl pasport, şu xorijga chiqish pasporti ko'pchiligimizda bo'lishi mumkin, ko'pchiligimizda bo'lmasligi mumkin. Demak, 20-fevralgacha vaqtimiz bor. Demak, scholarship period 10-yanvardan 20-fevralgacha. Demak, bizda hozir deyarli bir oyimiz bor. Qizil pasport olishimizga manimcha 10 kundan ko'p vaqt ketmasa kerak. Shuning uchun bemalol qizil pasport bilan topshirsak ulguramiz. Qizil pasport обязательный bo'lishi shart. Yashil pasport, ID kartalar kerak emas. Chunki sizga keyinchalik scholarship offer shu qizil pasportga keladi. Sizda hozir bular ham biladi, O'zbekiston qizil pasportga o'tganiga 4 yil bo'ldi уже. Shuning uchun qizil pasport bo'lishi shart. Keyingisi 3-ga 4 rasm bo'lishi kerak elektron variantda. Bu application to'ldirayotganimizda kerak bo'ladi. Oq fonda bo'lishi kerak iloji bo'lsa. Rasmga hech qanaqa alohida talablari yo'q. Ya'ni qanaqadir formada bo'lishi kerak, kostyum shum kiydirib qo'yishadi, Photoshop qilib bizda bunaqa narsalar kerak emas. Oddiy o'zingiz xohlagan, o'zingizga qulay bo'lgan, udobniy bo'lgan kiyimda tushsangiz bo'ladi. Hijobli qizlarimiz bo'lsa hijobdan ham bemalol tushsa bo'ladi, hech qanaqa taqiq yo'q unga. Bolalarimiz soqol bo'lsa soqolni ham bemalol tushsa bo'ladi, soqol bilan ham bularni ishi yo'q umuman. Keyingi talab academic transcripts. Demak, siz agar bakalavrga topshirayotgan bo'lsangiz, demak shahodatnomangiz yoki hali maktab bitirmagan bo'lsangiz shu tabel baholaringiz, magistraturaga bo'lsa bakalavr diplomingiz, agar bitirmagan bo'lsangiz зачеткаларыңыз, keyin agar siz diplom olgan bo'lsangiz diplomingizni topshirasiz. Keyingisi reference letter, ikkita reference letter kerak bo'ladi hammaga. Bakalavrmi, magistrmi, doktoranturami farqi yo'q. Hammaga ikkita reference letter kerak bo'ladi. Keyingisi motivation letter. Siz apply qilganingizdan keyin sizda o'sha portalida motivation letter yozadigan joy chiqadi. Buni o'zini tiplari bor, qanaqa yoziladi, nima yozish kerak, qanaqa motivation yozish kerak. U haqida keyinroq gaplashib o'tamiz. Demak, keyingisi language certificate. Endi eng asosiy joyi, ko'pchilik o'ylantiradigan joyi shu. Masalan, so'rashadi, IELTS'im yo'q, lekin ingliz tilida o'qimoqchiman. Yoki bo'lmasam hiç kanaka til sertifikatım yok. Türkiye burslarına tapışırsam bu arada mı? Türkiye burslarının en yakış zamanı hiç kanaka sertifikatı bulmaya adamım Türkiye burslarına tapışırıp gelip YouTube okusa bu arada. Fakat bir joy var. İngiliz tili sertifikatı, İngiliz tilden bula iki de sertifikat kabul kılışadı. TOEFL bulan IELTS. Eğer TOEFL bulan IELTS siz yok mu sizde? Sizde başka variant yok. Siz fakat yine Türk tili de okuşuz mümkün. Türk tili de bakalavriz, magistraturiz, doktoranturizi Türk tilida o'qishingiz mumkin bo'ladi. Agar siz ingliz tilida o'qimoqchiman desangiz, ingliz tilida o'qish uchun обязательный IELTS bo'lishi kerak yoki TOEFL. Endi IELTS, TOEFL talablari bosqichga qarab turib, darajaga qarab turib farq qiladi. Bakalavr uchun eng kamida 5,5,
Magistratura uchun 6, doktorantura uchun eng kamida 6,5 IELTS bo'lishi kerak. Demak, yana bir marta qaytarib o'taman. Til sertifikati umuman bo'lmagan talabalar ham bu grant yutib kelib o'qishi mumkin. Faqatgina til sertifikati bo'lmagan talabalarimiz turk tilida o'qishi mumkin. Ingliz tilida o'qish uchun albatta til sertifikati shart. Xo'p, keyingisi. Demak, bu yoqda bizning kontaktlarimiz. Global Study'ni. Endina Abadna, savol aga versek, kopla siz bilan qiziqib qapti. Kopla gördü, sizge savol berishyapti. Kimde savol bolsa, Abdullah Eski berishinglar mumkin. Bemalol, ma chatga hali qaramadim. Savollar bo'lsa bemalol. Bo'lmasam qisqacha men gapirib o'tay. Madina Bonu Karin Berganova, azgina kutib turasiz. Endi hozir hammani qiynayotgan savol va hammaga muhim bo'lgan savol, qanday qilib topshirish mumkin? Kim bizga yordam beradi? Qayerda ma'lumot olish mumkin degan savol. Xo'p, demak, topshirishimizda hamma grantda o'zi ikkita yo'l bo'ladi. Birinchi yo'l o'zi scholarship topshirishda bo'yotganda ikkita yo'l bo'ladi. Demak, birinchi yo'limiz qanaqa? Birinchi yo'limiz birinchi yo'limiz demak o'ziga ishongan odamman, o'zim topshiraman, hamma hujjatlarni o'zim qila olaman. Chunki scholarshiplarda eng asosiy narsa hujjatlarni to'g'ri taxlash, ya'ni so'ralgan hujjatlarni so'ralgan holatda topshirish va ikkinchisi yoziladigan essay, recommendation letterlarni to'g'ri yozish. Ko'pchiligimizda oramizda masalan IELTS 8 olganlar bor, lekin shu paytgacha oradan 2 yil 3 yil o'tgan hech qanaqa grantga kira olmaganlarimiz ko'p oramizda. O'zbekistonda IELTS olish oson bo'ldi hozir. Naqiy emas, ko'pchiligimiz yaxshi olamiz IELTS'larni. Lekin IELTS'imiz yaxshi-yu, scholarship application process yaxshi bilmaganimiz uchun biz o'zimiz apply qila olmaymiz. Shuning uchun demak, ikkinchi yo'limiz nima bo'ladi? O'zi topshira olmagan odam, demak, bizda mentorship programmamiz bo'ladi. Mentorship programmamizga yozilgan talabalarni demak, bizda o'sha darslarimiz bo'ladi onlayn. Har bitta hujjat qanaqa qilib tayyorlanishi kerak va qaysi so'ralgan hujjat qanaqa holatda bo'lishi kerak. Masalan, oddiy bitta kichkina detal sizlarga tushuntirib o'taman o'rnak sifatida. O'tgan yili shu Erasmusga topshirganimizda men ham topshirdim, o'rtog'im ham topshirdi. Mani IELTS'im 6. Chunki orada bir oy vaqtim bo'lgan, ko'p tayyorlana olmaganman va IELTS'im pastroq chiqib qolgan. Bir oy tayyorlangan uchun IELTS'dan 6 oldim. O'rtog'im 7,5 IELTS oldi. 7,5 IELTS, qizil diplomi bor va davlat stipendiyasini yutgan. Karimov, Beruniy stipendiyalari bor, shuni yutgan. Men Erasmus yutdim, diplomim ham qizil emas, 83% bilan 83 yuzdan 83, IELTS'im 6. Shu bilan men grant yutdim. O'rtog'im 7,5 IELTS, qizil diplom bilan grant yuta olmadi Erasmus. Nimaga degan savol tug'iladi. Chunki Erasmusda ham boshqa scholarshiplarda ham har bir hujjat uchun berilgan kichkina kichkina talablar bor. Oddiy bitta misol, Erasmusga topshirgan programmamda recommendation letter uchun o'zini maxsus shabloni bordi. Shu shablon bo'yicha reference letter to'ldirilishi kerak edi. Men shu shablon bo'yicha to'g'ri to'ldirganman, so'ralgan hamma danilarni yozganman. O'rtog'im oddiy o'zi Word'da shunday kirib turib recommendation letter tepasiga yozib, pastdan taq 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 o'zi haqida maqtab maqtab yozib, o'qituvchisining ism familiyasi borib qo'l qo'ydirib shunday olib kelgan bo'ldi. Apply qilgan bo'ldi. Bular scholarshiplar sizni har bitta hujjatingizga qaraydi. Ya'ni scholarship yutishdagi talab nima? Scholarship yutishdagi talab talabani qanchalik darajada hujjatlarga diqqatli e'tiborligini ko'rish. Bu grammatness deymiz. Demak, grammatness juda ham muhim narsa hisoblanadi scholarship yutishimizda. Shunga o'xshagan misollar ko'p. Demak, reference letter yoki recommendation letter yozishda oddiy kichkina joylari bor. Shu joylarga e'tibor qilmagan talabalar IELTS 8 bo'lsa ham, 8,5 bo'lsa ham yuta olishmaydi, afsuski. Shuning uchun bizda mentorship programmamiz bor. Demak, shu paytgacha mana anchagina programmalarda mentorship programmalar o'tkazilgan. Men bu haqda qisqacha tushuntirib o'tsam, so'ysayam qassob so'ysin degan xalqimizda maqol bor.
Eşkendir bu sene. Yaxşısı mentorship programmalarga yoki shu kompaniyalarga murojaat qilish. Nega? Çünkü bular uje bitta emas, ikkita emas, ancha studentlarga o'zlari xohishlari bo'yicha dokumentlarini to'g'irlab berishgan, yordam berishgan grant asosida. Va Globe Study kompaniyamiz hozirda onlayn ishlab kelmoqda. Ochilganimizga ko'p bo'lmagan bo'lsa ham 10 oy davom ichida. Ikkinchi slayd o'tkazasizmi? 10 oy ichida bizlar bir qancha studentlarga yordam berdik, qo'llab-quvvatladik va ko'plarini grant asosida qabul qilishgan. Masalan, misol birinchi birinchi slayddagi boshiga e'tibor bersanglar, bu kishi bizga murojaat qilgandi va bizlar ularning dokumentlarini to'g'ri topib, to'g'rilab, yozib, chiroyli qilib topshirganmiz va bu kishi Yaponiyada eng nufuzli o'quv oliygohlardan magistraturaga full grant scholarship yutib olganlar. Polnostyu grant deyishadi-ku. Polnostyu grant yutib olishgan va Paris Subhankulov o'tgan yili top 10 ga, top 10 ga kiritgan AQShdagi Duke universitetiga polniy grant yutib olgan. Bu ham 220 ming dollar. Это получается ular Subhankulov Paris 4 yil davom ichida bepul o'qiydi. Qolganlar kontrakt to'lasa, bu kishi esa kontrakt pulini yutib olgan. Hamda Rayxona. Rayxona ham Amerikadagi nufuzli universitetga topshirganlar va bu kishiga ham polniy grant ajratilgan. Hattoki bizda mana Oxford va Cambridge uchun Kamranbek degan mijozimiz bordi. Bu kishiga ham bir oylik polnostyu bесплатный kurs ajratilgan, yutib olgan bu kishi ham. Bu hammasi nima? Bu to'g'ri dokument to'g'irlash va motivatsion letterni to'g'ri yozish. Bu yerda yana bir qator mijozlarimiz, bular mana Vengriyaga polniy scholarship yutib olishgan, mana Haydar, Asadbek, bular Yevropada bepul o'qishadi. Eng asosiysi bu shunchaki qo'lga tushgan yoki ko'z tushgan universitet emas. Bizlar astoydil qarab izlanib top 10, top 30, top 100 ga kiritgan nufuzli universitetlarga grant asosida yutib olishga harakat qilamiz. Ikkinchi slayd iltimos. Mentorship programma o'zi nima? Ko'plar savol beradi. Bu programmada bizlar mana yaqinda bu mana dekabrda polniy grant yutib olgan Sardorbek, bu ham top 10 ga kiritgan, mana shu AQShdagi top 10 ga kiritgan Duke University 220 ming dollar polniy grant yutib olishgan. O'zlari hozirgi vaqtda Toshkentdagi litseyda 2-chi kurs talabasi. Mana harakatlarda qilib, oldindan tayyorgarlik ko'rib, uje o'qish joylari aniq va grant asosida o'qishlari aniqligini uje spokoyno o'qishadi. Muammosiz chiqadi. Da. Chunki hozir ko'p bilasizmi, bitiruvchilarda ko'p stressli moment bo'ladi. Aniq qayerga topshirishlarini bilishmaydi. Yoki poddержка bo'lmaydi. Mentorship programmamiz o'zi nima? Bu mentorship programmamizda birinchi haftada bizlar plan tuzish qilamiz. Dokumentlarni yig'amiz, plan tuzish qilamiz. Aniq qayerga topshirish istaklarini namoyon qilish uchun vaqt beramiz. Chunki odamlarda bo'ladi, одновременно ko'p narsani istashadi. Aniq bitta направленияga upor bo'lmagan vaqt bo'lishi mumkin. Yana ikkinchi, uchinchi haftada bizlar application bo'yicha ishlaymiz. Application'ni yozamiz, mana motivation letter'ni qanday to'g'ri yozish kerakligini hammasini yo'l-yo'riq ko'rsatib beramiz. Va 4-chi haftada bizlar hamma application'larni topshirib, hamma joyga topshirib, i в ожидании bo'lamiz хороших надежды, хороших результатов. Keyingi slaydimiz iltimos. Va mentorship programmalarimiz bepul emas, chunki bu programmada, bu kompaniyada siz bilan birgalikda bir necha kishi ishlashadi, vaqtlarini ajratishadi. Bizda ikki xil tarif bor.
birinci tarif bu startup deyiladi ve bu 29 dolar. Bunu içige 3 ta punkt включa etsem. 3 ta punktu öz içige oladı. Siz bilan primoy efirde deyişedik o. Bir vaxta sonradan conference. Sessions. Yeah. Mm-hmm. İkincisi application review ve top tips for essays'ni biz tomondan qo'llab quvvatlanadi o'sha odam va shu 3 ta punktdan bizlar yordam beramiz. İkinci tarifimizda esa sizlarga hamma punktlar, hamma yordamlar включается. Demak bu yerda hattoki viza va qo'llab quvvatlash, viza vaqtida viza olishingizga qo'llab quvvatlash ham biz tomondan taqdim etiladi. Va ikkinchi tarifimiz 199 dollar. İkinci slaydımız, ikinci slaydımız. Va bugungi seminarımız, webinarımız iştirokçilari uchun special offer. Yep. Spetsialna 20% va skidka, chunki hozir hamma joyda narx-navo ko'tarilib boryapti va sizlar uchun spetsialni shans. Sizlar promokod GlobeStudy promokodini bizga Telegram orqali yozsangiz, Telegram yoki Instagram orqali yozsangiz, sizlar bilan bog'lanamiz va sizlarga 20% skidka taqdim etamiz. Keyingi slayd. Shahrizoda, shunday deb bitta narsa qo'shib ketaman. Bitta narsa. Hozir bu yerda qatnashayotgan qatnashchilarimizga 150 dollar, 200 dollar ko'ziga katta bo'lib ko'rinadi, lekin siz tasavvur qiling. Siz Turkiyada kelib, masalan, bakalavr talabasi kelib, 4 yillik grant yutadigan bo'lsangiz, siz bilasizmi, 1 yilingiz uchun Turkiyada taxminan 10 ming dollar atrofida rasxod bo'ladi siz uchun davlat tomonidan, boyiga tashkilot tomonidan. Bu degani siz 4 yil davomida 40 ming dollar grant yutasiz degani. Agar o'zini applicationiga, o'zini demak, ta'limdagi kelajagini o'ylagan talabalaringiz bo'lsa, bu sizni o'zi aslida berayotgan 200 dollaringiz sizni o'zingizni kelajagingiz uchun bu resurs hisoblanadi. Kapital hisoblanadi, to'g'ri. O'zingizni kelajagingiz uchun. Evet, da. Va yana bitta главный punkt, sal yodimdan ko'tarilibdi. Bizlar agar siz topshirmoqchi bo'lgan grant asosida agar iloji bo'lmasa, yutolmasangiz, lekin bu hammasi sizni qo'lingizda, bizlar na 100% polnochi sizni poddershka qilamiz. Если вдруг, agar o'xshamay qolsa, bizlar sizlarga boshqa programmaga polnochi bepul yo'naltiramiz va o'sha programmani o'sha programmani yutib olishga sizga garantiya beramiz, как бы. Agar birinchi programma bo'lmasa, ikkinchi programma polnochi biz tomonidan bepul ta'minlanadi. То есть balani puli hech qachon kulib kuyib ketmaydi. Ha, это получается, с кучада хомисис. Да, juda yaxshi. Ya'ni garantiyaringiz sizda qanaqadir variant bo'ladi eng oxirida kuzda ketishingiz uchun. Albatta. Va bu price'imizni, bu special price'imizni sroki bor. Bu 2-fevralgacha. 2-fevralgacha bizga murojaat qilsangiz, chunki mana eshitganingizdek, avvalroq Abdullay ham aytib o'tdilar, 10-fevralgacha dedingizmi? Именно scholarship anonsini, deadline'ini. Scholarship deadline'imiz 20-fevral, lekin 20 fevral degani siz 20 fevralgacha hamma hujjatlaringiz tayyor bo'lib, applicationni boshlab, portaldan registratsiyadan o'tib, hujjatlarni tarjima qilib, siz uchun submit tugmasini bosishga tayyor bo'lishingiz kerak 20-da. Bu degani eng kami 15-gacha hamma hujjatingiz tayyor bo'lishi kerak degani. Shuning uchun 15-16 fevral bizda krayni срок. Shuning uchun hamma tezroq qimirlasa, balki ko'plar o'zi shu grantga ham, shu scholarshipga ham yuborish ilojinglar bor. Bu special price'imiz 2 fevralgacha taqdim etadi. Promo kod GlobeStudy bizga murojaat qilib yozishingiz mumkin va biz sizlarga 20% skidkani taqdim etamiz. Faqat webinar qatnashuvchilariga. Yana qaytarib aytib o'taman. Siz birinchi programmada yutib olmasangiz, bizlar ikkinchi programmani polnochi kompensiruyim va siz albatta o'qiydigan joyingiz tayyor bo'ladi. Juda ham yaxshi bu, chunki bu bizni kontaktlarimiz murojaat uchun risk bo'lmaydi, kuzda ketishiga aniq joyi bo'ladi. Demak, yana bitta qaytarib o'taman. Hozir ichimizda mana 82 ta qatnashchimiz bor ekan. Demak, 82 ta odam agar siz o'zingizni kelajagingiz haqida o'ylagan bo'lsangiz, o'zingizni kelajagingiz haqida g'am tashvish qilgan bo'lsangiz,
Siz albatta ta'lim uchun berilgan har bitta sent bu sizni o'zingizni kapitalingiz. Siz uchun kelajakda balki o'zingiz sohangizda zo'r bo'lib chiqadigan bo'lsangiz, bu kelajakda sizni o'z uchun qo'yilgan balki har bitta sent 100 ming dollarga teng bo'lib chiqishi mumkin. Yana bitta zo'r tomonini aytib o'taman sizlarga. Masalan, siz bakalavr bilan bu yoqqa keldingiz, zo'r tomoni sizda bakalavringizni tugatganingizdan keyin Turkiya burslari sizga avtomatik offer beradi. Siz magistraturada o'qimoqchimisiz yo'qmi degan. Ha, magistraturada o'qiyman desiz, sizni avtomatik baholaringiz yaxshi bo'lsa, avtomatik magistratura grantga qabul qilishadi. Agar magistraturaga kelsangiz, bu yoqqa avtomatik PhDga qabul qilishadi. Hujjatlaringiz zo'r bo'lsa. Bu degani sizda o'sha keyingi darajalar haqida ham o'ylashingizga hech qanaqa hojat yo'q. Shu tomoni ham juda ham zo'r. Bizga telefon qilmoqchi bo'lsalaringlar, dushanbadan shanbagacha murojaat qilishinglar mumkin. Agar sizlarga prem srochno kerak bo'lsa, mana bizda bepul konsultatsiya bor. Bu mana bu link orqali murojaat qilsanglar, globestudy.ca kimda bizda Telegram guruhimizda qatnashuvchisi bo'lsa agar, ular allaqachon bilishadi qayerga murojaat qilishni. Shuning uchun Telegram kanalimizga ham bog'lanishinglarni so'rab qolamiz. Telegram va Instagram javob berishimiz mumkin, lekin qo'ng'iroqlar dushanbadan shanbagacha qabul qilinadi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Shu Turkiya scholarship haqida savol bermoqchi edim. Ya'ni uni bitirgan diplom, xalqaro diplom ham yerga o'tadimi yoki Turkiyani faqat o'ziga o'tadimi? Yaxshi savol, qarang. Turkiya burslari Turkiyada boya aytib o'tdim, 210 ta universitet bor, davlat va xususiy universitetlar. Turkiya burslari har yili o'z shartnomalarini yangilab boradi. Qaysi universitetlar scholarship programmada qatnashish uchun. O'zi aslida universitetlar bu yerda konkurensiya qiladi. Biz qatnashaylik, bizga chet ellik o'sha iqtidorli talaba kelsin, grantli talaba kelsin deb. Shuning uchun Turkiya burslari o'zi saralab tanlab olgan 30-40 ga yaqin universitet bor adashmasam, 40 dan oshmagan. Eng kuchli Turkiyaning eng kuchli top universitetlarni tanlab olishgan. Va Turkiyada 8 ta universitet bor, dunyoda top 1000 taliga kirgan va 3 ta universiteti top 500 talikka kirgan. Ya'ni ta'lim sistemasi bizdan ancha yaxshi. Bu tomondan xavotir olmasa bo'ladi. Endi diplom masalasi, diplom masalasiga keladigan bo'lsak, Turkiyada olingan har qanaqa diplom butun dunyoga global diplom hisobida o'tadi. Butun dunyoda siz o'zingiz sohangiz bo'yicha ishlashingiz mumkin. Agar o'sha davlatning til talablariga javob bersangiz, baholaringiz yaxshi bo'lsa, ish talabiga javob bersangiz, bu diplom bilan butun dunyoda ishlasangiz bo'ladi va xususan O'zbekistonda ham ishlasangiz bo'ladi. Hozirda O'zbekistonda Turkiya kompaniyalari juda ham ko'paygan. Siz turk tilini bilishingiz va yana xorijiy qanaqa bir til bilishingiz va plus Turkiyada o'qiganligingiz sizga O'zbekistondagi turk kompaniyalariga ishga kirishda juda ham katta plus bo'ladi. Shuning uchun diplomdan hech qanaqa muammo yo'q. Yana bir savolim bor edi. Ya'ni dugonalarim shu aytishadi, misol uchun qiz bola borsa unga hijob o'rashadi, ya'ni boshqa qilishadi, ota-onasi bilan borishi kerak, yo bo'lmasa bilan borishi kerak degan so'zlar ko'p eshitganman-da. Shunga siz o'sha rostmi yoki tushundim, savolingizni tushundim. Turkiya haqida bizni o'zbekistonlik o'zbeklarimiz haqida o'zbeklarimizda bir sal noto'g'ri tushuncha bor. Turkiyani radikalni islomiy davlat deb tushunishadi. Aslida umuman unaqa emas. Turkiya demokratik erkin davlat. Turkiyada har bitta odam xohlagan hayot tarzida yashash huquqiga ega. Fuqaro sifatida chet ellik bo'lsa, yana ham chet elliklarga bu yerda o'sha davlat tashkilotlarini hurmat kuchli. Shuning uchun bu yerda umuman unaqa narsa yo'q. Sizni hech kim kelganingizdan hijobga tiqib qo'ymaydi. Hozir mana 2021, men o'zim ko'zim bilan ko'rgan narsani aytay. 2021 yilda O'zbekistondan 180 ta talaba keldi grant bo'yicha. Ichida hijoblilar ham bor, hijobsizlar ham bor, rus millatiga mansub bo'lganlar ham bor. To'g'risi kim qanaqa xohlasa shunaqa hayot tarzini kechiradi. Bu yerda hech qanaqa sizni hech kim majburlamaydi, chunki bu xalqaro qonunlarga ham zid va Turkiyaning o'zining qonunlariga ham zid. O'shaning uchun bu noto'g'ri tushuncha. Bizda shu tushuncha bor, shu Turkiyaga borsa, yana bitta tushuncha bor, Turkiyaga borsa qizlar uje yomonga chiqib qoladi, darrov. Umuman bunaqa emas.
bilmadim qayerdan paydo bo'lgan, shu qanaqadir shablonga qolibga solib qo'yishgan, umuman bunaqa narsa yo'q aslida. Stereotip. Stereotip da. Shunaqa stereotipga tushib qolgan, bunaqa narsa yo'q aslida. Siz kelganingizdan keyin xohlagan hayot tarzingizda yashash huquqingizga egasiz. Hech qanaqa hech kim sizni majburlab anaqa qilmaydi. Agar shunaqa bo'lganda, allaqachon bu yerda Branta O'zbek qolmasdi. Chunki Turkiya bursalariga ochilganiga 13 yil bo'lgan bo'lsa, 9 yildan beri o'zbeklar kelib o'qiydi. Hech qanaqa bunaqa holat bo'lmagan shu paytgacha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Menda savol bor edi. Aha. Va alaykum assalom. Turkiya burslarida yuridik fakultetlar ham bormi? Bor, bor. Hamma fakultet bor. To'g'ri, O'zbekistonda yo'q bo'lgan fakultetlarimiz ham bor. Lekin bitta tomoni o'sha bu aytib o'tganimdek, meditsina fakultetlarimizga bu yerda kirish sal qiyin. Sizda baholaringiz hammasi zo'r bo'lishi kerak. Yoki bo'lmasa baholaringiz juda ham zo'r bo'lishi kerak va o'sha til sertifikatlaringiz bo'lishi kerak meditsinaga kirish uchun. Huquq yo'nalishi yoki yuridik yo'nalishlarda ham o'qisa bo'ladi. Hozir men shaxsan o'zim o'qiyotgan turk tili guruhimda ikkita talaba bor. Bittasi ganalik bola, bittasi falastinlik qiz. Shu ikkalovi huquq fakultetida o'qishadi. To'g'risi kelib bemalol o'qisangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Mening ham savolim bor edi. Va alaykum assalom. Xo'p. Abdulaziz aka, siz o'zingizni shuncha masalan grantlar sohibi bo'lgansiz. Shu motivatsion letterlaringiz haqida qisqacha ma'lumot berib bilasizmi? Masalan, mavzusi bo'yicha. Aha. Motivation letter o'zi scholarshipdan scholarshipga o'tganda farq qiladi. Hamma scholarshipda har xil narsa so'ralanadi. Masalan, Erasmus Mundus'da statement of purpose so'raydi. Masalan, statement of purpose degani siz o'zingizni maqsadlaringizni bayon qilib berishingiz kerak. Nimaga siz Erasmus yutmoqchisiz va sizda bo'lgan qobiliyat va siz kelajakda nima qilmoqchisiz. Shu qobiliyatlaringizni statement of purpose da ko'rsatishingiz kerak. Buni ketma-ketligi bor. Masalan, essay qanaqa boshlanadi, motivation letter qanaqa boshlanadi, statement of purpose qanaqa boshlanadi. Uchalovi uch xil, absolyutni uch xil narsa. Bizda shu narsa noto'g'ri tushunishadi. Essay ham bir xil bizniklar uchun, motivation letter ham bir xil, statement of purpose ham bir xil. Hammasini bir xil qarab olishadi. Unaqa emas. Uchalovi absolyutni boshqa narsa. Absolyutni. Essayda sizga bitta topik beradi, shu topikni yoritib berishingiz kerak. Motivation letterda siz faqat o'zingizni motivatsiyangizni ko'rsatishingiz kerak. Statement of purpose siz maqsadingizni ko'rsatishingiz kerak. Maqsadga ko'proq urg'u berishingiz kerak. Buni o'zini tochkalari bor. Essaylar haqida endi hozir gapiradigan bo'lsa juda ham ko'p vaqt ketadi. Mentorship programmada qatnashadigan bo'lsangiz, essaylarimiz haqida bemalol keyinroq ma'lumot beriladi va o'zimni essaylarimni ham mentorshipdagilarga xudo xolisa beraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men o'sha application form bo'yicha savolim bor edi. Bu yerda maktab kollejni to'ldirib, keyin universitet bosqichiga o'tiladi. Magistratura topshirmoqchiman. O'sha maktab kollejidagilarning hammasini ham nima qilish, transkriptini berish shartmi? O'sha ingliz variantini. Qarang. Bularda bitta tomoni borki, masalan siz magistraturaga topshirayotgan bo'lsangiz, Turkiya burslari sizni oldindan qarab keladi. Masalan, siz maktab paytida ham yaxshi o'qiganmisiz, kollejda ham yaxshi o'qiganmisiz, universitetda ham yaxshi o'qib, endi magistratura o'qimoqchimisiz yoki maktabda bolalar bilan koridorda yurgan bo'ladi, kollejda kompyuterxonada yurgan bo'ladi, universitetda bilmadim, anaqada yurgan bo'ladi, park maktabi, kino pinoda yuradi-da, oxiri magistraturaga kelganda grant kutish kelib qoladi bizniklar. Shunaqa odamlar bordi bizda. Shunaqamisiz? Shuni bilish uchun sizni eskidan hujjatlaringiz tekshiradi. Oldindan qanaqa o'qigansiz, baholaringiz qanaqa bo'lgan, siz shu grantga rostdan ham loyiqmisiz, yo'qmi? Shuni tekshirish maqsadida sizdan middle school degan joy bor. Middle school demak, maktab, shoxatnomangizni kirgizasiz. High school bor, high school, college, litsey. Keyin bachelorsga o'tasiz, bachelor sizda shu universitet bo'ladi. Ha, rahmat. Akademikki pismo bersa bo'ladimi? Bakalavr hali tugatmaganman, 4-chi kursman. Diplomaga qolmaganman. Tugatmagan talabalar nima qiladi? Tugatmagan talabalar qo'lidagi zachotkasini hamma hozirgacha bo'lgan baholarini, masalan, hozir nechi 7-chi semestr tugadi yoki tugamadi hali. Tugamagan bo'lsa 6-chi semestr, tugagan bo'lsa 7-chi semestr. Shu paytgacha olgan hamma baholaringizni tarjima firmalari bor. Ular haqida keyin bir tushuntirib o'tamiz. Tarjima firmalaridan tarjima qilib turib, o'shani saytga upload qilib, boyiga ko'rsatilganda GPA baholaringizni hisoblab
GPA'sini yazıp başınız gerek olabilir. Tümer sertifikatı odadı mı Türkiye'ye? Uzbekistan'da alınken tümer sertifikatı. Kayağıdan o gelsiniz? Metropol dükkanıma açıldı bize de. Center. O şedde Ankara Üniversitesi'nde belirgenleken. Şu yıl alınken. Yeni var başıydı. Yok yok. Center kaçan açılıyken? Tak. 2 yıl mı oldu? 2 yıl bölgen bası uçuş gerek aslında. Lekin bunlar da bir tutamanı var. Bunlar uzunu, nakasını o'tkazishga harakat qiladi. Agar shu o'tmaydi desa, mabodo o'tmaydi degan bo'lib qolsa ham, kelganingizda siz uni til bilasiz, kelishingiz bilan bitta test topshirasiz. Testlar ham qiyin emas, turk tili o'zimiz tiliga yaqin bo'lgani uchun qiyin emas. O'zbek tilini yaxshi bilgan odam turk tilidan bemalol imtihon topshirib o'ta oladi. Shuning uchun kelsangiz, agar mabodo o'tmasa, lekin o'tish ehtimoli katta. Agar Ankara universiteti bo'lsa, Ankara universitetini tomeri juda ham yuqori prestijni hisoblanadi. Ankara universitetiniki bo'lsa, katta ehtimol bilan o'tish kerak. Abdulla, sizlerde komentariyada savol berişi yaptı. Dinara degen kız savol beriptiler. Можно ли удалить заявку и заново отправить до 20 февраля? Заявкалар демак application-ni удалить кылып, яна бошотан жонатышны имкони борма? Dinara, кстати, ёсангиз, бузлар сизларга ёрдам беришимиз мумкин. Удалить кылыш. Удалить кылыш, энди караң. Агар булар яшыл паспорт киргизип койган болсалар, şu хакыда сөйлөйткан болсалар, удалить кылыш hiç narsa kerak emas. Siz shunchaki qizil pasport olasiz. Qizil pasport olganingizdan keyin boshqatdan o'sha kirgizgan danilaringizni qizil pasport bo'yicha o'zgartirasiz. Pasport seriyasi, tug'ilgan sanalar endi o'zgartirish shart emas, doim bir xil bo'ladi. Ularni o'zgartirib o'tmaysiz. Agar qizil pasportingiz bilan yashil pasportdagi ism familiyali, ime familiya farq qilsa, u holatda applicationni o'chirib, delete application qilib turib, boshqatdan registratsiyadan o'tib uje boshqa email kerak bo'ladi sizga chunki u email ishlatgan bo'lasiz shu muammolar bor. O'shaning uchun agar boyiga holatga qaraladi, agar hech qanaqa farq bo'lmaydigan bo'lsa, prosta qizil pasportingizni kirgizib qo'yib, boshqatdan aqsiz bo'ladi. Agar yo submit qilib olganman, men uje application to'ldirib, hamma narsani submit qilib olganman degan ma'noda bo'lsa, bu narsani uje ikkinchi marta topshirsangiz, sizda uje komissiyada shubha paydo bo'ladi. Nimaga ikkita application topshirdi degan. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Savolim bor edi. Musiqa yo'nalishi bo'yicha ham topshirsa bo'ladimi? Shu yo'nalishlar bormi? Masalan, hozir men skripka yo'nalishi bo'yicha o'qiyman. Kollejda 2-chi kursman, musiqa kollejida 2-chi kursman, bu yil bitiraman. Shunga topshirsam bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Musiqa yo'nalishlari ham bor. Musiqa san'at shunoslar uchun o'zi alohida programma bor. Bular san'atga yaxshi e'tibor berishadi. Musiqachilar, teatrchilar yoki rassomlar, san'at yo'nalishlariga alohida kvotalar bor. Bemalol topshirib, unga ham grant yutsangiz bo'ladi, talablarga mos kelsangiz. U ham shu turk burslari orqali topshirsa bo'ladi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa, turk burslari orqali topshiriladi u ham. Shu portal bor, portalni to'ldirib topshirsangiz bo'ladi. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. IELTS'ni martda oladigan bo'lsam, ikkinchi anaqa birinchi bosqichdan o'tib, ikkinchi bosqichga IELTS bilan borib, keyin ingliz tilida bakalavr o'qmoqchiman desam, o'qisam bo'ladimi? Qarang, shu savol juda ham ko'p chiqdi, yaxshi savol. Oldin ham rosa so'rashdi mendan, o'zim tanishlarim, boshqa talabalar. Hozir IELTS'im yo'q, IELTS'im deadline'dan keyin olar ekanman, keyin ingliz tilida o'qisam bo'ladimi degan savol so'rashdi. Siz agar yani boyiga gapimni yana qaytarib o'taman. Siz agar ingliz tilida o'qimoqchi bo'lsangiz, obязательный deadline-gacha sizda til sertifikati bo'lishi shart. Sizda til sertifikati yo'qmi? Keyin olasizmi? Uje bular qabul qilishmaydi. Chunki nimaga? Siz hozir mana deadline o'tib ketdi. Siz turk tilidagi yo'nalishga topshirdingiz. Sizda iyulda intervyuga anaqa keldi, qabul keldi, intervyuga yozildingiz. Intervyuda sizni bo'ldi qabul qildik, ko'rishga dedi. Kirdingiz grantga, Turkiyaga keldingiz. Keyin mana IELTS bo'lsa, sizni programmangiz ular o'zgartira olmaydi, chunki bu yerda kvota degan narsa bor. Boshqa talabalarimiz anaqa mikrofonni o'chirib tursa, juda ham yaxshi bo'ladi. Bu yerda kvota degan narsa bor. O'sha kvotadan chiqib ketib qoladi bular. Sizni programmani ha deb 5 minutda, 10 minutda o'zgartirish iloji yo'q. Bitta sizga programma berdimi, o'sha programma oxirigacha qoladi. Endigi savolni Madina bunuga bersak, eng birinchilardan bo'lib qo'l ko'targandilar. Savolingizni berishingiz mumkin.
Savollarimni berib bo'ldim, rahmat katta. Ikkita savolimga ham javob oldim. Bo'ldi. Xo'p. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, aytingiz, Turkiya burslari bilan shu Islom taraqqiyot banki hamkorlik qiladigan ikkita grant bor dedingiz. To'g'rimi? Aha. O'sha ikkita grantni o'sha bitta sayt orqali topshirsa bo'ladimi? Qayerdan tanlash kerak uni? Qarang, Islom taraqqiyot bankining granti bilan Turkiya burslarining o'rtasidagi farq, Islom taraqqiyot banki hamma sohalarga ham tush iloji yo'q. Islom taraqqiyot bankining o'zini oldiga qo'ygan perspektivli bo'lgan sohalari bor. Masalan, mana soha Islom taraqqiyot bankining sohasiga to'g'ri kelgan. Islom taraqqiyot bankining sohasi clean energy bo'yicha grant ajratishgan. Meniki energy systems engineering bo'lgan uchun to'g'ri kelgan. Yozgan essiyalari ma'qul kelgan. O'shaning uchun meni qabul qilishgan. Siz ham sohangiz masalan shunga o'xshagan. Masalan, yana qanaqa bo'lishi mumkin? Ekonomika bo'yicha bo'lishi mumkin. Ekonomikada qanaqadir problematikasi bo'lsa, o'sha problematikani hal qilaman degan ma'noda bir essay yozsangiz, o'sha sohada qabul qilish mumkin. Hamma soha bo'lish. Masalan, boya do'stimiz savol berdilar, musiqa sohasida topshirish. Masalan, Islom taraqqiyot banki musiqa sohasida topshirish mumkin emas. Buni o'zlari hal qilishadimi, qaysiga? Yo'q. Yo'q, siz sohangizni, siz o'zingiz nimada o'qimoqchiligingizni, bakalavringizni yoki anaqangizni maktab baholaringizni kirgizganingizdan keyin sizga mos keladigan yozgan esseyingizga qarab turib sizga mos kelayotgan dasturlar ro'yxati chiqadi. Shu yoqdan siz dastur tanlaysiz. Shu tanlagan dasturlaringizdan birontasi Islom taraqqiyot bankining sohalarining ichida bo'lsa, orada shunday apply qilib ketsangiz bo'ladi. Agar uning ichida bo'lmasa, siz uni topshira olmaysiz. Keyin men hozir 17 yoshdaman. Shuni ham topshirsam bo'ladimi? Bo'ladi. Qizil pasport olishga shu ota-onangizdan ruxsat olib qizil pasport olishingiz kerak bo'ladi. Keyin tabelda hozir ani chiqdi. 2.5, 1.5 yillikgacha baholarim bor. 10 sinf bilan 11 sinfda yarim yilligi. O'shani faqat rasmni olaman xolos, skaner qilaman. Aha, skaner qilib, tarjima qilib qo'yishingiz kerak bo'ladi portalga. Keyingi savolimizni vaqtimiz tugab bormoqda, shuning uchun bitta qizimiz boya gapirmoqchi edilar, Muhammad degan. Gulchiroy. O'sha qiz gapirsinlar, gapira olmay qoldilar. Assalomu alaykum. Avvalambor rahmat, juda ham qiziqarli va mazmunli seminar bo'ldi. Rahmat. Men savolim quyidagicha edi. Men oilaliman. Agar yutganimdan keyin oilam bilan ketish imkoniyatim bormi? Farzandim, turmush o'rtog'im. Albatta, oilali ichimizda oilali talabalarimiz bo'lishi mumkin. Oilali talabalar bemalol oilasi bilan kelishi mumkin. Faqat sizni oilangizga qo'shimcha moddiy yordam ajratilmaydi, faqat sizga o'sha o'zingizga moddiy yordam beriladi. Lekin kelsangiz bo'ladi bemalol. Yordam ketishda ular bilan dokument qilishda muammo bo'lmaydimi hech qanaqa? Yo'q, hech qanaqa muammo yo'q. Siz o'zi oilangiz o'zi umuman O'zbekiston fuqarolari Turkiyaga kirishi bez viza, lekin talabalar shunaqa talab qo'ygan, talaba bo'ladigan o'zbekistonliklar elchixonadan viza olishi shart. Vizani o'zining talablari bor. Siz viza olasiz, oilangizdagilar vizasiz kelib turib, bu yoqdan migratsion službadan vid na jitelstvo olishadi, yashashga ruxsatnoma. Sizni o'qishingizni asnova qilib ko'rsatib turib, vid na jitelstvo olishadi. Bemalol kelsangiz bo'ladi. Rahmat, o'tadigan keyin yana bitta savolim bor, agar mumkin bo'lsa. Ha. Bemalol. Buni aytishgan, demak, mening ham sertifikatim Srug'ga o'tib ketgan, lekin men topshirmoqchiman. Turk tilini bilmasam ham topshirib yutish imkoniyatim bormi? Bo'ladi, bo'ladi. Siz boya anaqa qilib o'tdim, takrorlab o'tgandim. Turk tilini umuman bu grant yaxshi tomoni hech qanaqa til bilishingiz shart emas. Til bilmasdan turib ham grant yutib kelsangiz bo'ladi. Asosan bu yerda kelgan talabalarni turk tilida o'qiydigan talabalarning 70% turk tilini bilmagan oldindan kelib o'rganishgan. Bu degani siz ham bemalol turk tilini bilmasangiz ham topshirsangiz bo'ladi. Lekin plus sifatida masalan turk tiliga topshirdingiz. Kelguningizgacha sizni applicationingiz ko'rib chiqamiz. Agar applicationingiz yaxshi bo'lsa, o'zi bittada bilinadi. Qaysi talaba grant uchun ehtimoli ko'proq, qaysi talabada kamroq. Grant uchun ehtimolingiz ko'proq bo'lsa, sizga maslahat beramiz. Turk tilini o'rganib boshlasangiz, bu yoqqa kelguningizgacha orada vaqt yo'qotmasdan turib, siz kelasiz, C1 sertifikatini olib, bakalavr, magistratura, PhD siz boshlab ketasiz. Yil yo'qotmasdan. Rahmat. Yana bitta savolim bor, agar mumkin bo'lsa. Hop, hop.
Men bakalavr magistraturada ham byudjetda o'qiganman, diplomimni olmaganman. Faqat ko'chirmasi bor. Mana shu ko'chirmadagi baholani men o'sha tarjima qilib upload qilsam bo'ladimi? Anu diplom bo'ladi, diplomim yo'q-da, yo diplomim men bo'lish kerakmi? Afsuski, diplomingiz bo'lish shart. Diplomingizni olishingiz kerak borib. Bir hafta gidip durup aldab alasınma ya bütünle gidip alasınma bir bala kalıp alışız gerek. Çünkü application'da diplom soralgen cevabı var. Siz bitirdim diyenizden ki bitirgenden ki diplom korsatışı şart yok falan. Onu koçurması bile iş bitirir bu mentor mu? Çedigi bu hala koyuladı genel sesi. Yok yok. Abizaten. Çünkü siz grant yutkenizden ki Türkiye bursları talep verildi. Diplomiz bilan ichida transkriptlarni tarjima qilib, elchixonadan pechat bostirish kerak bo'ladi. To'g'ri siz to'g'ri tarjima qildingiz. Keyin shuni portalga yuklaganingizdan keyin sizga bilet sotib olishadi. Shu talabi bor. Shunda firma bilan bog'lansa, yo'lni ko'rsatishadi, mana shu Globe Study deydi. Ha, Globe Study'ga bog'lansangiz, boya kontaktlarni qoldirishgandi. O'sha anaqaga bog'lansangiz, mana men hozir yana shuni ko'rsatib qo'ya qoldim. Shu kompaniyaga bog'lansangiz burada tajriba ko'p, bemalol sizga grammatni qilib, hujjatlaringizni qilib berishadi. Rahmat, juda ham zo'r seminar bo'ldi. Ha, farzingiz. Rahmat ko'p. Vaqtimiz o'z tugab bormoqda. Savollarni yana bizlarga adminlar bilan bog'lanib savol berishingizlar mumkin yoki bizni mana bepul mana bu link orqali bepul konsultatsiyamizga yozishingizlar mumkin. Abdulaziz. Shu bilan ana qilamiz, tugatamizmi? Katta rahmat bugungi vebinar uchun, Turkiya haqida ma'lumotlar uchun va ajratilgan vaqtingiz uchun. Vebinar qatnashchilariga ham katta rahmat deb qolamiz. Qo'ygan hamma savollaringizni bu yangi murojaat uchun kontaktlarimizga yozishinglar mumkin. Va dushanbadan shanbagacha telefon orqali murojaat qilishinglar mumkin. Barchaga rahmat. Hayırlı. Sizga ham rahmat. O'zining kelajagiga befarq bo'lmaganlar, ta'limini Turkiyada davom ettirmoqchi bo'lganlar, bemalol Globe Study'ga murojaat qilsanglar, sizlarga qo'ldan kelgancha eng maksimal yordam beriladi. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Faxrizoda, sizga bir savolim bor edi. Ha, eshitaman. Sizlarni ofisingizga borib maslahat olish mumkinmi? Qayerda joylashgan shuni bir orientirlay olasiz? Ha, mumkin. Telegramdan yozsangiz, ofisimizni lokatsiyasini tashlashimiz mumkin. Bizlar ofisimiz Samarqand shahrida o'zi joylashgan. Samarqandda. Samarqandda. Ha, shuning uchun ham bizlar onlayn kompaniyamiz va ishimizni ham bizlar onlayn boshlaganmiz. Ofisimiz keyinchalik ochilgan. Rahmat, katta rahmat. Salomat bo'linglar. Hammaga xayr, katta rahmat.